Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve alihi ve ala ashabihi ecma'in. Qurbonlik haqida gaplashayotgandik. Demak, kimlarga qurbonlik qilishlik vojib bo'ladi? Birinchidan, musulmon odam bo'lish kerak. Kofir yoki dinsiz odam yoki boshqa din vakili qancha qurbonlik qilmasin, qancha ibodat qilmasin, uning hech qaysi ibodati qabul bo'lmaydi toyki u iymon keltirmaguncha. Alloh taoloning yakka yagonaligiga va Muhammad sallallohu alayhi va sallamning payg'ambar ekanligiga iymon keltirmagan odamning har qanday qilgan amali botil bo'ladi, qabul qilinmaydi. Ikkinchisi, yosh katta odam bo'lishi kerak. Kichkina bolalar va balog'atga yetmagan bolalarning mavodo puli bo'lsa ham ular qurbonlik qilishi shart bo'lmaydi. Chunki shariat ularga hech qanday buyruq yoki hech qanday majburiyat yuklamaydi. Ularning hali majburiyatni zimmasiga oladigan darajada mas'uliyati yo'q. Keyingisi muqim bo'lish kerak. Muqim degani musofirni teskarisi Antonio, ya'ni safarda bo'lmagan odam uyda bo'lgan bo'lishi kerak. Safarda bo'ladigan odam odatda yonida faqat safarga yarasha puli bo'ladi. Yo ozgina zapasi bo'lsa ham safarga yarasha narsa yonida bo'ladi. U ko'chadan masalan aytaylik, qurbonligini topib, uni qurbonlik qilish, qurbonlik qilib, yana uni ehson qilishlikka qiynaladi. Demak, uyda bo'lgan odam bo'lishi kerak. Keyingisi hur bo'lgan bo'lishi kerak. Ya'ni qulni teskarisi. Hozir bu narsa yo'q. Alhamdulillah. Yana undan keyingisi o'ziga to'q bo'lish kerak deydi. Endi o'ziga to'q bo'lishini 3 xil ma'nosi bor. Birinchisi zakot beradigan darajada puli ko'p bo'lishi kerak. Hozirgi kunda 36 million yig'ilmasam. Yana bir narsani bugun o'qidim. Fitr sadaqasini beradigan darajada boy bo'lish kerak degan. Bu zakot nisobiga yetmagan odamlarni ham o'z ichiga qamrab oladi. Lekin hadislarni o'ziga qaraydigan bo'lsa, kimni qudrati yetsa deyilgan. Endi masalan, hozirgi kunda aytaylik 2 million puli bor odam bemalol bitta qo'yni sotib olib, qurbonlik qilishga imkoniyat bor. Buni inshaalloh men ustozlardan maslahatlashib, qaysi biri haqiqatda fatvo berilganini so'rab aniqlab beraman. Ana shunday odamlarga aytiladiki, kamida bitta qo'chqor vojib bo'ladi. Kamida bitta qo'chqor so'yish vojib bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qurbonlikning eng afzali shohdor qo'chqordir. Aqran deyilgan, aqran shohdor, shohi katta bo'lgan qo'chqorni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam maqtagan. Endi bundan tashqari qo'chqordan katta hayvonlarni ham qurbonlik qilsa bo'ladi. Masalan, mol, ho'kiz yoki tuya. Shunga o'xshash katta hayvonlarni ham qurbonlik qilishlik joiz, mumkin. Yana bir joyi borki, katta hayvonlarga sherik bo'lib qilsa ham bo'ladi. Masalan, bitta molni 2 kishi, 3 kishi, 4 kishi, 5 kishi, 6 va 7 kishigacha, 7 kishigacha bitta qora molda sherik bo'lishligi mumkin. Buni bir sharti bor. Hammalari ana shu 7 kishining hammalari qurbonlikni niyat qilgan bo'lishi kerak. Va hammalari haligindaqa shartlar topilish kerak. Musulmon bo'lish kerak, katta yoshdagi odam bo'lish kerak va musofir bo'lmasligi kerak. Shunday shartlar bor. Agar shulardan biri, 7 kishidan biri tasavvur qilaylik, faqat go'sht sotib olishni niyat qilsa, qurbonlikni niyat qilmayapti, faqat unga go'sht kerak. Ana qolgan 6 kishini ham qurbonlik bo'lmaydi. O'sha uchun sherik tanlashda e'tibor berishimiz kerakki, har birimiz qurbonlikni niyat qilgan sheriklarni topishimiz kerak. Ana shundagina qurbonligimiz qurbonlik bo'ladi. Va yana bir joyi borki, hammalari teng taqsimlanishi kerak. Masalan, aytaylik, bitta qora mol hozirgi kunda 7 million deb tasavvur qilaylik. 6 kishi 6 million 100 mingdan beri bir kishi 500 ming bersa bo'lmaydi. Chunki bir kishi bitta qurbonlik qilmaydigan darajada pul ajratyapti. Haligina qurbonlik bo'lmay qoladi. Bo'linish noto'g'ri bo'ladi. O'sha uchun hammalari teng bo'lishi kerak. Ana shundagina qurbonliklarimiz inshaalloh durust bo'ladi. Alloh taolo uni kam ko'zsiz qabul aylaydi. Shuning uchun bu shartlarga yaxshilab e'tibor berib turib, keyin sheriklarni tanlaylik va o'zimizni iqtisodiy ahvolimizni ko'rib وشانك خراب هيورجر لك من الله شمس كيرك اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا به برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته